Assalomu alaykum, yaxshimisiz ustoz? Dangasalik bu nimadan? Ko'p vazifalarda ishlarni maqsad qilib olaman, lekin bajara olmayman. Nimagadir dangasalik kuchliroq menda. Dangasalik ong yo'lni ko'rmaganda bo'ladi. Mana siz maqsad qilasiz o'zingiz ko'p vazifalarni, ko'p ishlarni, lekin ongga mana shu ish qanday bajarilish mumkinligini ko'rsatmaysiz. Ya'ni yo'lni ko'rmaysiz. Tushunyapsizmi? Mana o'sha yo'lni ongingizga ko'rsating. Buning uchun albatta daftar, ruchka olib yozish kerak. Yozib borish kerak. Men mana buni qilaman, bundan keyin buni qilaman, bundan keyin mana bu qadamni qo'yaman, bu qadamdan keyin mana bu qadamni qo'yaman va natijaga boraman. Mana shu maqsadga yetib boraman deb ongga aniq va tiniq yo'lni ko'rsatishingiz kerak. Shunda ong o'sha maqsadga yetib borganini ko'radi, yakuniy natijani, o'sha narsani qilish mumkinligiga ishonadi va ichki motivatsiya ko'tariladi. Undan tashqari tasavvur kuchidan foydalansangiz ham bo'ladi. Tasavvur kuchida yakuniy natijani tasavvur qilsangiz ham bo'ladi.